yoshlarni kredit layoqatligini yana ham oshirish, yoshlarni ta'minlashga yana ham rag'batlantirishga qaratilgan kredit produktimiz sizlarga yetkazishni iborat. Shu produktimiz ittifoq 60, ya'ni Prezident qarorining 62-soni bilan mustahkamlangan bo'lib, ushbu kredit doirasida umumiy miqdori maksimum 2 million so'mgacha bugungi kunda Aloqa bank, Yoshlar bank, ya'ni tayanch bank sifatida faoliyat yuritayotgani uchun biz bugungi kunda yoshlarga 100 milliongacha kredit beramiz. Ushbu kreditimiz muddati 7 yilgacha bo'lib, foizlaridan 2 oy, asosiy tanidan 12 oy imtiyozli davr hisoblanadi. Ushbu kreditimizning asosiy maqsadi 2026-28 yillar oralig'ida ish o'rinlarini deyarli 3 barobar, 4 barobariga yana ham oshirish, yosh tadbirkorlikning umumiy salmog'ida yana ham ulushini oshirish. Bunda biz asosiy e'tiborni 18 yoshga to'lgan, 30 yoshdan o'tmagan yosh tadbirkorlarga qaratamiz. Ushbu kreditimizning turlari, soliq ilovamiz bor. Soliq ilovada bandlarimiz bor. Bugungi kunda taqiqlanmagan faoliyatni barcha doirasida yoshlar kredit ajratamiz. Agar bu bo'yicha qo'shimcha savollaring yoki bo'lmasa shu kreditni olmoqchi bo'lsalaring, bemalol eng yaqin aloqa bankka murojaat qilsalaring, to'g'ri ma'lumot berib sizlarga yordam beramiz. Kattakon rahmat.